san'at jumboqlari bilan jozibalidir. Muayyan san'at asari haqida tugal xulosani aytib bo'lmagani kabi, u haqda barchaning bir xil fikrga kelishi ham imkonsizdir. Jahon tasviriy san'atida shunday noyob asarlar borki, kimdir ularni tomosha qila turib hayratga tushsa, yana kimdir shunchaki bir qarab bee'tibor o'tib ketishi mumkin. Tasviriy san'at rivojlanish davrida juda ko'p rassomlar, oqimlar har xil turlari o'tgan. Mana shulardan bittasi masalan tasviriy san'atda klassitsizm, realizm degan bir davri bo'lgan. Ya'ni bu 18-17 asrlarda eng cho'qqisiga chiqqan paytda deb hisoblanadi. Ana o'shandan keyin juda ko'p ijodkor rassomlar o'sha an'anaviy bo'lib kelayotgan tasviriy san'atga, ya'ni realizm bilan klassitsizmga ularga bir qarshi deymizmi yoki ularda bir o'zgartirishmi, yangi bir yo'nalish uslub yaratish uchun ancha rassomlar qo'l urgan. Mana shulardan bittasi Kazimir Malevich va Kandinskiylar. Bu ijodkor haqida so'z borganda tomoshabin ko'z o'ngida beixtiyor g'ayrioddiy asarlari va san'atda o'ziga xos qarashlariga ega butun umri davomida o'zigacha bo'lgan an'anaviy rang tasvir maktablaridan butunlay farq qiladigan yangi yo'nalishni topishga intilgan va buning uddasidan ham chiqqan musavvir gavdalanadi. Bugungi kunda rassom Kazimir Malevichning Qora kvadrat asari mashhurligi bo'yicha dunyoda yetakchi o'rinda turadigan eng noodatiy asarlardan biri sanaladi. Kazimir Malevich san'atda o'z o'rniga ega bo'lgan va o'zidan keyin haqiqatan ham bir yangilik qoldirib ketgan novator, revolyutsion rassomlardan biri sifatida tarixga kirgan. Kelib chiqishi polyak bo'lgan Kazimir Malevich 1879 yilning 11 fevralida Ukrainaning Kiyev shahrida oddiy ishchi oilasida tavallud topgan. Otasi Severin Malevich shakar ishlab chiqaradigan zavodda muhandis, onasi Ludviga Aleksandrovna uy bekasi bo'lgan. Malevichlar oilasi katta bo'lib, Kazimir 9 farzandning to'ng'ichi edi. Kazimir Malevichning bolaligi Ukrainaning chekka qishloqlarida o'tgani bois, tasviriy san'at haqida deyarli hech qanday ma'lumotga ega emas. Moybo'yoq va qog'ozlarga umuman qiziqishi bo'lmagan. Biroq bu e'tiborsizlik vaqtincha edi. Bo'lg'usi musavvir 15 yoshga to'lganda otasi bilan Kiyev shahriga boradi va u yerda uncha mashhur bo'lmagan bir rassomning ko'rgazmasida ishtirok etadi. Kazimir Malevich bir ko'rgazmaga borgan otasi bilan. U yerda uni bir asar, oddiygina asar juda ham hayajonga solib qo'ygan. Ya'ni bu asarda bir yoshgina qizaloq kartoshka tozalayotgan tasvirlangan bo'lgan. Negadir aynan shu asardan keyin rassom o'zida bir rasmga bo'lgan, san'atga bo'lgan, rassomchilikka bo'lgan qiziqishini yaratgan. Va shundan so'ng bu qiziqishni sezgan onasi unga tug'ilgan kunida bo'yoqlar sovg'a qilgan va aynan shundan so'ng u o'zini birinchi rasmini chizgan. Birinchi rasmini u 16 yoshida chizgan va tarixda muhrlanib qolinishicha bu oydin tunga bag'ishlangan rasm bo'lgan. Tasviriy san'at olamining sehrli bo'yoqlari tomon boshlangan sayohatga Kazimir Malevich butun shuuri bilan sho'ng'ib ketadi. Endilikda bo'lg'usi musavvir bo'sh vaqt topildi deguncha rasm chizish bilan shug'ullanardi. Biroq Kazimirning otasi Severin Malevich o'g'lining qiziqishlariga jiddiy e'tibor qaratmas, rassomchilik bilan shug'ullanish vaqtni havoga sovurish deb bilgani bois, bu shunchaki bir ovunchoq deb o'ylardi. Severin Malevich Kazimirni o'zi kabi jiddiy kasb egasi, ya'ni muhandis bo'lishini istagan. Shu sabab Kazimirni qishloq xo'jaligi bilim yurtiga o'qishga beradi.
Ammo muhandis bo'lishni xayoliga ham keltirmagan bo'lg'usi musavvir bilim yurtini tashlab 17 yoshga to'lganida Kiyev shahridagi badiiy maktabda tahsil ola boshlaydi. Bir yil o'tib, Malevichlar oilasi bilan Kursk shahriga ko'chib o'tishadi. Va bo'lg'usi rassom ham bilim yurtini tashlab ketishga majbur bo'ladi. Va bu yerda Kazimir Kursk-Moskva yo'nalishidagi temir yo'llar boshqarmasida chizmakashlik vazifasida ishlay boshlaydi. Ammo bo'sh vaqt topildi deguncha tasviriy san'at bilan shug'ullanardi. Kazimir Malevichning orzusi Moskva shahriga ko'chib o'tish, u yerda rassomlik bo'yicha akademik tahsil olish edi. Men Moskva shahri haqida tez-tez o'ylay boshladim va bu meni tashvishlantirardi. Nazarimda hamma topishmoqlar shu shaharga berkingandek. Xushmanzara tabiat u ijodkor uchun yaratilgan shart-sharoitlar, mashhur rassomlar istiqomat qiladigan manzil. Topgan mablag'imni hisoblasam, bir yillik o'qish uchun yetadi. Bahorda yana qaytib kelaman va yaxshiroq ishga joylashaman. Bo'ldi, ketaman. Bu 1904-yil edi, deb yozgan musavvir o'z xotiralarida. 1905-yilning yozida Kazimir Malevich Moskva shahridagi tasviriy san'at bilim yurtiga hujjat topshiradi. Biroq uni qabul qilishmaydi. U yana keyingi 2 yil davomida qayta-qayta shu oliygohga kirish uchun harakat qiladi. Ammo urinishlari zoye ketadi. Bo'lg'usi musavvirning o'qish orzusi orzuligicha qolib ketadi. 1907-yilda Kazimir Malevich butunlay Moskva shahriga ko'chib o'tadi va o'z davrining mashhur rassomlaridan biri Fyodor Rerbergning tasviriy san'at tarixi hamda uni texnikasini o'rgatadigan badiiy studiyaga qatnay boshlaydi. Musavvir o'z qalamini charxlash uchun ko'plab noyob tasviriy san'at asarlaridan nusxalar ko'chirish orqali mashhur rassomlarning ijod uslubini puxta o'zlashtiradi. Kazimir Malevich o'zini ijodini avvalambor turli janr, turli uslublarda sinab ko'rib boshlagan. Ya'ni uni darrovda o'sha avangard stilida ishlagan rassom deb ayta olmaymiz. Avval u o'sha impressionizm yo'nalishida, o'sha davrda juda ham urfga aylangan kubizm, futurizm, kubo futurizm yo'nalishlarida ijod qilganini ko'rishimiz mumkin va bugungi kungacha aynan shu asarlari ham mavjud. Lekin buni o'zi unga kamlik qilgan va u qandaydir yengillik yaratishni xohlagan. Ya'ni kimnidir orqasidan, kimnidir ijodi yoki o'sha kimnidir yaratgan yo'nalishi bo'yicha to'xtab qolishni istamagan va albatta bu istak hamisha uni ichida yashagan, qandaydir shijoat bo'lgan. O'zi umuman xarakteri jihatdan ham juda ham qaysar, o'zini aytganini qildiradigan, shijoatli. Aksi bor. Chunki o'sha jamiyatda bo'layotgan keskinlik deb oladigan bo'lsak, o'sha 17-yillar, Birinchi jahon urushi payti, undan oldingi davr ancha jamiyatda shunaqangi bir shiddatlilik, keskinlik paydo bo'lgan payti bor. Bu yerda ham o'sha Malevichda asarga shu narsaning ta'siri bor. U qanaqa asar yaratmasin, o'sha yerdagi ranglar juda ham kuchli. Yorqin ranglarda berilgan va kontrast ranglarda berilgan. Masalan, qizil yonida bemalol qora rang, yo'lmasa sariq yonida to'q, ko'k yoki yashil ranglar bilan o'sha shiddatlikni oshirib ko'rsata olgan. Bu ham insonlarni o'sha paytdagi holatini inobatga olgan holda, o'shani ruhini beradigan darajada amalga oshirilgan ishlari bor. Oradan bir necha yillar o'tib, Kazimir Malevich Peterburgda rus avangardchilari tomonidan tashkil etilgan ijodiy birlashmaga qo'shiladi. Bu davrda rassom moliyaviy tang ahvolda edi. Hatto Holst olishga ham puli bo'lmagan musavvir rasmlarini mebel matolariga chizib yuradi. Kubizm, xususan unga xos geometrizatsiya uslubi rassomlarga ijodkorni cheklovchi qolib aniqrog'i zerkarli bo'lib ko'rina boshladi. Malevich ijodi ham ana shu qarama-qarshiliklar jarayonida xuddi tajriba maydoniga o'xshab qoladi. U bir vaqtning o'zida kubizm,
futurizm va alagizm yo'nalishlarida ishladi. Alagizm, ya'ni mantiqqa zid fikr mulohaza Kazimir Malevichning yangi ijodiy tizimida tez-tez namoyon bo'lardi. Aslida alagizm mantiqni rad etmaydi, balki yuksak mantiqqa asoslanishini bildiradi. Alagizmda konstruksiya, ma'no, uyg'unlik mavjud. Lekin unda buyumsizlik ham yangicha qarashlar asosida shakllantirilgan, deb yozgan edi Kazimir Malevich. Shu asosda Malevich ijodida predmetsizlikka intilish an'anasi paydo bo'ldi. Kartinalarda ham mavhumlik asosida supermatizm yo'nalishi aks eta boshladi. Ushbu yo'nalishning birinchi nomi supernaturalizm bo'lib, Kazimir Malevichning sevimli filosofi Nikolay Fyodorov falsafasidagi ilmiy qarashlari supramoralizmga analog tarzda o'ylab topilgan edi. San'atshunoslarning fikriga ko'ra, rassomning supermatik ijodiy uslubi borliqni o'z xayolot olami orqali idrok etish va uni tasvirlash konsepsiyasi asosida vujudga kelgan. Shuning uchun ham supermatik kartinalarda kosmik fazoviy bo'shliqdagi kabi aniq chegaraviy imkoniyatlar yo'q bo'lib, faqat ijodkorning mustaqil olami oddiy usullarda ifoda etiladi. Suprematizm o'zi nima va u nimani anglatadi degan savol tug'ilishi mumkin. Supremus latin tilidan olingan so'z bo'lib, yuqorida turuvchi, ustunlik qiluvchi ma'nosida keladi. Lekin aynan nimani yuqorida turishi va ustunlik qilishi albatta savol tug'iladi. Bu rassomni o'sha g'oyasi, ya'ni realizmda ko'pincha rassomlar asar yaratayotganda rang oxirgi o'rinda turadi. Ko'proq o'sha figuralarni ishlashga rassomlar ahamiyat beradi va bo'yoqlarni oxirgi o'ringa qo'yib qo'yadi. Suprematizmda Malevich rangni, shunda toza rangni, hatto shakl, tasvir va yana boshqa kompozitsion yechimlardan ham ustun qo'yadi. Shu sababdan u oddiy qora kvadratni yaratadi. Yana fikrlarga ko'ra, bu qora kvadrat asari toza qora rangdan emas, turli bo'yoqlarni uyg'unligidan hosil bo'lgan degan fikr ham mavjud. 1913 yili mashhur rassom, san'atshunos, bastakor Mixail Matyushinning Quyosh ustidan g'alaba operasi sahnalashtiriladi. Va bu loyihada Kazimir Malevich sahnalashtiruvchi rassom sifatida ishtirok etadi. Aynan ana shu eskizlarda birinchi marta qora ranglar gammasidan unumli foydalangan ijodkor qora kvadrat ko'rinishlarini qisman ifodalay olgan. Bu eskizlarda ham quyosh chizgilari o'rnida aksariyat hollarda qora chizgilarni kuzatish mumkin. Bugungi kunda jahonga ma'lum bo'lgan qora kvadrat asari bor. Bu kichkina, uncha katta bo'lmagan qora ranglarda oq qog'ozga ishlangan asar. Endi bu yerda har xil fikrlar yuritiladi. Ba'zan gapirishadiki, o'sha dekabr oylarida Malevichni ko'rgazmasi bo'lishi kerak ekan. O'sha ko'rgazmaga asar qo'yishda berilgan zalni to'ldirish uchun asar yetmay qolgan. O'shanda o'zini oldindan qilib qo'ygan bitta o'sha qora kvadrat asarini shunday kelib osgan degan bir fikr ham bor. O'shani osgan paytida ham o'sha xonani burchaga osishadi. Ya'ni odatda ularda dini bo'yicha burchakka ko'pincha ikona osishadi. Ana shuning uchun uni ko'rgan odamlar bu ikona darajasidagi tasvir san'at asari ekan degan bir qarash, shunaqangi baho berish bo'lib o'tadi. Endi bu asarni Kazimir Malevich shunday izoh beradi. Uni niyati bo'lgan o'sha oldingi tasvir san'at, o'sha realizm bo'lganligi uchun 3 o'lchamlik deymiz, ya'ni uni eni, bo'yi, chuqurligi shunaqangi muhitlar bilan bor voqeani aks ettiruvchi bir yo'nalish bo'lgan bo'lsa, ular o'shanga qarshi shuni hammasini jamlab olgan holda o'sha o'lchamsiz bir asar yarataman deb. Ya'ni o'sha qora kvadratni ikkinchi bir bahosi bor. Bu kosmik aks ettirilgan dedi. Ya'ni u yerda o'sha eni, chuqurligi, masalan, bo'yi degan tushunchalar yo'q. Bu o'shancha muallaq turgan bir muhit deb hisoblaydi.
Kazimir Malevich 1915-yilda 010 ko'rgazmasiga, futuristik ko'rgazmasiga tayyorgarlik ko'rib turgan paytda qator ishlar yaratish kerak bo'ladi. Va shunda u o'tirib aynan shu qora kvadrat asariga qo'l uradi. Bu asarni ishlayotgan paytda uni ustaxonasiga o'sha do'sti, rassom, aynan shu ko'rgazmada qatnashish kerak bo'lgan rassom kirib keladi va o'sha qora kvadratni ko'rib qoladi. Bundan xavotirga tushgan Kazimir Malevich, ya'ni g'oyamni endi birov o'g'irlab qo'yadi degan bir fikrlida, darhol o'z qo'li bilan broshuralar chizadi va broshuralar chiqarish orqali bu g'oyani o'zini ortida qoldirishga muvaffaq bo'ladi. Bugunga qadar ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'layotgan Qora kvadrat asari ilk bor 1915-yil 19-dekabrda Peterburgda tashkil qilingan ko'rgazmada namoyish etiladi. Ekspozitsiyalar orasida asosiy diqqatni jalb etadigan Qora kvadrat kartinasi yangi plastik yechimga ega ijodiy ish sifatida turli qarama-qarshi fikrlar uyg'otadi. Ko'rgazma katalogidagi ro'yxat bo'yicha Qora kvadratning birlamchi nomi to'rtburchak edi. Sof geometrik nuqtai nazardan qaraganda aniq to'g'ri burchaklari bo'lmagan bu shakl haqiqatan ham to'rtburchak shaklida bo'ladi. Muallifning bu asari uning jon fikrlashidan emas, aksincha supermatizm tamoyillari pozitsiyasidan turib dinamik, harakatchan shakl yaratishga intilishi natijasi edi. Rassomning ta'kidlashicha, ushbu supermatik uch kvadratlar muayyan dunyo qarashlar va dunyo yaratilishining bir belgisidir. Qora rangdagisi iqtisod qilish, qizil inqilobdan darak berish ramzi bo'lsa, oq kvadrat harakat belgisi hisoblanadi. Qora kvadrat asariga berilgan eng birinchi professional, ya'ni mutaxassislarning taqrizida yo'q, Malevich g'oyasi tushunarli qilib ochib berildi. Adabiy tanqidchi, san'at olami uyushmasi asoschisi Aleksandr Benua Rech gazetasining 1916-yil 9-yanvar sonida shunday deb yozgan edi. Hech shubha yo'qki, ushbu kartina futurist rassomlar taklif etayotgan Madonna va Venera tasvirlari o'rniga kelgan ikonadir. Qora kvadrat, menimcha, bugungi kunda bu asarni bilmaydigan inson bo'lmasa kerak. Bu asarni biladigan odam ko'p, lekin uni tushunadigan odam juda ham kam. Aynan Qora kvadrat asari bu o'sha rassomni yangi novatorlik g'oyalari desam adashmagan bo'laman. 2015-yilga kelib, aynan shu Qora kvadrat asari rentgen nurlari orqali ko'rilgandi. Uni ortida aslida yana ikkita asar borligini ko'rishdi. U ikkita asar rangli bo'lgan va turli geometrik figuralardan iborat bo'lgan. San'atshunoslar fikriga ko'ra, buni rassom bilib ishlagan, ya'ni oldin ikkita asar ishlagan, ustiga qora kvadratni atayin ishlagan. Boshqalarning fikriga ko'ra, oldin u boshqa asar ishlamoqchi bo'lgan, lekin o'sha asar o'xshamagani uchun oxirida qora kvadrat paydo bo'lgan. Lekin menimcha ikkinchi fikr noto'g'ri. Undan keyin oldin u dekoratsiyasi uchun asar yaratgandi. Shu sababli menimcha u bu asarni balki xost bo'lmaganligi sababli bir eski ishga ishlagan bo'lishi ham mumkin va eski ishlarni ko'rinishlari rentgen nurlari orqali ko'ringan ham bo'lishi mumkin. Qora kvadrat bilan birgalikda faqatgina qora kvadrat emas, balki turkum asar yaratilgan o'sha ko'rgazma uchun. U yerda triptix bo'lgan, ya'ni birinchisi qora kvadrat, qora xoch va qora doira bo'lgan. Bu asar o'zi umuman bitta asar bo'lgan. Keyinchalik rassom qizil kvadratni ishlaydi va qizil kvadratni bir revolyutsiya belgisi sifatida ham ifodalab beradi. Oxirgi ishi kvadratga bag'ishlangan bu oqdagi oq bele na belem asari bo'ladi. Bunda shunchaki oddiy oq kartinani ko'ramiz, lekin oq
bo'lsa ham, oq fondni, oq kvadratni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda haqiqatdan ham rangni hamma narsadan ustunligini ko'rishimiz mumkin yaqqol. Haqiqatdan ham bir rangdan ham rassom o'zini g'oyasini ko'rsatishga sazovor bo'lganini aynan shu asarda ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Kazimir Malevich tasviriy san'at vositasida o'z falsafasini to'laqonli aks ettira boshladi. Endilikda rassom nafaqat mo'yqalam bilan, balki qalam bilan hayotni anglashga bo'lgan noodatiy qarashlari haqida yoza boshladi. Umuman rassom keyinchalik qo'lida shogirdlar yetishtirib chiqib, o'zini suprematizm yo'nalishi uchun turli traktatlar yozadi. Ya'ni uni faqatgina tasvirlab qo'ymasdan, endi falsafiy mushohadalarga o'tadi va bularni hammasini yozib qoldiradi. Keyinchalik albatta u o'z shogirdlari bilan Unovis nomli yangi guruh ochadi. Bu guruh rus tilida utvertitili novovo iskustva so'zlarini bosh harfi edi. Shunchalik san'atga va aynan o'zini yaratgan bir g'oyasiga mukkasidan ketgan rassom hatto tug'ilgan qizini ham ismini Una deb qo'yadi. Aynan shu holatidan ham bilishimiz mumkinki, Kazimir Malevich haqiqatdan ham san'atga o'zini qalbini bag'ishlagan rassomlardan biri bo'lganligini. Tabiatning o'zi jonli suratdir. Unga boqib benihoya zavqlanish mumkin. Biz tabiatning yuragidirmiz. Ana shu ulkan kartinaning eng qimmatli inshooti insondir. Biz uning umrini uzaytiruvchi tafakkur sohiblarimiz. Tabiatni takrorlash, uni o'g'irlash demakdir, deb yozadi Kazimir Malevich an'anaviy tasviriy san'at haqida. Realizm yo'nalishida ishlayotgan rassomlar ko'pincha o'sha bor narsani, o'sha Xudo yaratgan bir reallikni yana o'zini matosiga ko'chirsa, yangi yo'nalishlarda ijod qilayotgan rassomlar bunga norozilik bildirishadi. Negaki, har bitta asar o'zida qandaydir g'oyani olib kelishi kerak va tomoshabinni mushohadaga chorlash kerak. Men o'ylaymanki, aynan Kazimir Malevichning asarlari haqiqatdan ham har bitta tomoshabinni mushohadaga chorlaydi. 1927-yilda Kazimir Malevichning Yevropa bo'ylab ijodiy sayohati boshlanadi. Germaniyadagi badiiy ko'rgazmada tomoshabinlar rassom ijodidan hayratga tushib, uni nihoyatda iliq kutib olishadi. Biroq oradan hech qancha vaqt o'tmay Kazimir Malevichni Rossiyaga chaqirib olishadi va uni josuslikda ayblashib, hibsga olishadi. Rassom hibsda 3 hafta o'tiradi. Ozodlikka chiqqach, Kazimir Malevich o'zining Tretyakov galereyasida o'tkazilishi rejalashtirilgan shaxsiy ko'rgazmasiga tayyorgarlik ko'ra boshlaydi. Bu ko'rgazmani o'tkazish uchun musavvir hamma asarlarini qaytadan chizishga majbur bo'ladi. Chunki aksariyat kartinalari xorijda qolib ketgandi. Kazimir Malevich suprematizmni ko'p ishlamaydi u. Suprematizm yo'nalishida mana 1915-yilda shu yo'nalishni u yaratgan bo'lsa, 1918-yilgacha davom etadi bu yo'nalishda ishlash. Keyingi ishlarini olimlar post suprematizm deb nomlashadi. Ya'ni u yerda shakllar paydo bo'ladi, insonlarni shakllari, lekin ko'proq o'sha geometrik figuralarga xos ravishda paydo bo'ladi va turli ranglarda. Lekin u odamlarni qiyofasida qosh, ko'z, lablar bo'lmaydi. Keyinchalik esa u o'sha turli dehqonlarni tasvirlarini chizishga o'tadi. Lekin umrining oxiriga kelib, u haqiqiy realizmga xos bo'lgan portretlar yaratishni boshlaydi. 1930-yilga kelib, Kazimir Malevichning noodatiy qarashlari o'ziga qarshi ishlatila boshlandi va unga nisbatan bo'lgan turli ta'qiblar, tazyiqlar kuchayib, rassomni navbatdagi ko'rgazmadan so'ng sovet hukumatiga qarshi bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilishda ayblaydilar. Bu gal rassomni 3 oy ozodlikdan mahrum qilishadi. Kazimir Malevich erkinlikka chiqqach,
Dehqonlar nomli turkum asarlarining ikkinchi davrini post-suprematizm yo'nalishida chiza boshlaydi. Ijodkor bu davrni suprematizm inson shaklining doirasida deb nomlagan edi. Ishchilar, zamonaviy qizning boshi, avtoportret kabi kartinalarda musavvir dehqonlarning shaklini yassi qilib ishlaydi va ularni kompozitsiyaning old tomoniga joylashtiradi. Qahramonlar yuzlari o'rniga turli oq va qora bo'shliq aks ettiriladi. Kazimir Malevich asardagi kompozitsiyada qalbimdagi bo'shliq, yolg'izlik hamda hayotdagi imkonsizlik hislari aks ettirilgan deb dastxat yozib qoldirgan asarlaridan biriga. Kazimir Malevichning asarlarida rang ustuvor o'rinda bo'lgan va uni har bir asarida o'sha qora, qizil, oq ranglarni juda ham ko'p marotaba ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qora rang nimanidir yakuni, xuddi o'lim bilan balkim bog'langan holda nimanidir yakuni, lekin shu o'rinda nimanidir yakunlangani bilan nimanidir tug'ilishi. Aynan shu cho'rni kvadrat ham u aytgandek realizmning yakuni va shaklsiz san'atni tug'ilishi. Shu sababdan ham qora kvadratni aynan hattoki kosmosga bog'lab ayrim insonlar cho'rni dira deb ham nomlanishligi mumkin, lekin shu qora kvadratni o'ziga ham qarab insonlar o'zidan turli kechinmalar o'tadi. 1932 yilga kelib Kazimir Malevich ijodida tanazzul yuzaga kela boshlaydi. Rassom endilikda asosan portretlar chizardi. Ba'zi tadqiqotchilar bu rassomning rivojlanayotgan og'ir xastaligi tufayli degan xulosaga ham kelishgan. 1935 yil 15-mayda Kazimir Malevich xastalik tufayli 56 yoshida olamdan ko'z yumadi. Tasviriy san'atda yangi yo'nalishga asos solgan va uni rivojlantirgan musavvir qisqa umri davomida nafaqat rassomchilik bilan, shuningdek haykaltarosh, muhandis, san'atshunos sifatida ham bir qancha ijodiy ishlarni amalga oshirdi. Malevichning asosiy asarlarini qimmatligini shunaqa deb tushunish mumkin. U yangilik yarata oldi o'sha davrda. Masalan, o'sha qora kvadrat asari 1915 yilda yaratilgan bo'lsa, tarixchilar ham buni yaxshi biladi. O'sha paytdagi dunyoda bo'layotgan o'zgarishlar, jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlar albatta tasvir san'atga ham o'zining ta'sirini o'tkazgan. Shuning uchun Malevich ham tasvir san'atda bir revolyutsiya darajasida bir harakat qilib o'sha asarda yaratgan. Masalan, oldin realizmni ko'rgan odam buni ko'rganda birdaniga uni tushunmasligi ham mumkin, qabul qilmasligi ham mumkin. Lekin o'sha Malevichda asos solib bergan yo'nalish bu keyingi yillarda matolarga ko'chdi, masalan, kulolchilik san'atiga ham ko'chdi. Chunki shunga o'xshagan tasvir san'atidagi yangiliklar birdaniga insonlar uni qabul qila olmasligi mumkin. Vaqt o'tishi bilan uni tahlilchilari yoki falsafachilar yoki san'atshunoslar unga izoh berib, biroz tushuntirgandan keyin sekin-sekin uni ham tushunib olishimiz mumkin va undan keyingi rivojlanishlarda, keyingi taraqqiyotda foydalanishimiz mumkin. Ana shu jihat bilan ham Malevichni tasvir san'atidagi o'rni katta deb hisoblayman.